بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Payg'ambarlar qissalarini boshlab mana Odam alayhissalomni yaralgani ekan tugatgan edik. Kechagi suhbatimizni bugun inshaalloh davom ettirgan bo'lamiz. Kechagi suhbatimizni xulosasi shu ediki, Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomni yaratib, umurtqasini silab, qiyomatgacha yashaydigan odamlarni ruhini yaratdi dedik. Va ana shu qiyomatgacha yashaydigan ruhlarni yaratib bo'lib, mana bularni dedi Alloh taolo do'zax uchun yaratdim va ana ularni jannat uchun yaratdim deb belgilab qo'ydi. Shunda farishtalarda payg'ambar sahobalardan biri so'radiki, Rasululloh, ha biz hali dunyoga kirmasimizdan turib, jannati yoki do'zaxligimiz ruhli holatimizda belgilanganmi deganda Rasululloh ha deb javob berdi. Unda amal qilib nima qilamiz? Kitobimizga suyanib o'tirsak bo'lmaydimi? Deganda Rasululloh aytdi, "E'malu kullun muyassarun lima xuliqala." Amal qilinglar, har bir kishini qayoqqa borishligi ana shu uni qilayotgan ishlardan bilinadi. Jannati bo'lib yozilgan bo'lsa, jannati ishlarni qilishiga oson bo'ladi. Do'zaxiy deb yozilgan bo'lsa, do'zaxiy ishlarni qilishiga oson bo'ladi. Demak, insonni qayoqqa borishligini Alloh azza va jalladan boshqa hech kim bilmaydi. Insonda ixtiyor bor. Sizlardan bir kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir umr jannat amal ahlini qilib yuradi. Jannatilarda amalini qilib yuradi, lekin kitob o'zadida umrini oxiriga borganda bitta gunoh qilib, jahannamga ravona bo'ladi. Vaslardan bir kishi bir umr jahannam ahli amalini qilib yuradida, u bilan jahannam o'rtasida bir zaro masofa qolganda bitta solih amalni qilib shu bilan jannatga kirib ketadi. Ya'ni kim hech kim qayoqqa borishligini bilmaydi, Alloh azza va jalladan tashqari. Demak, siz bilan bizda ixtiyor bor. Ixtiyorimiz bilan Alloh taoladan taqvo qilsak, mana farishta, jinlar, farishtalar, jinlar, insonlar, hayvonlar. Inson mana shu hayvonlar bilan farishtalar o'rtasida yaralgan. Farishtalarda aql bor, ixtiyor yo'q. Ular gunoh qila olmaydi. Hayvonlarda ixtiyor bor, lekin aql yo'q. Insonda ikkalasi ham bor. Aqli ham bor, ixtiyori ham bor. Inson mana shu gunoh qilishlik ixtiyori bo'lib turib, o'zini mana shu ixtiyoridan man qilib, gunoh qilmasdan Allohga ibodatni tanlaydigan bo'lsa, aqli bilan bu mana shu farishtalardan balandroq darajada bo'ladi. Chunki gunoh qilishlik imkoniyati bo'lib turib, gunoh qilmayapti. Endi mana shu ixtiyori bilan, aqli bilan gunohni tanlab qoladigan bo'lsa, hayvondan past darajada bo'ladi. Chunki hayvon aqli yo'q, gunoh qilmasa inson aqli bo'lib turib, ixtiyori bilan gunoh qiladi. Demak, insonga ixtiyor ham berilgan, aql ham berilgan. Mana Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomni yaratib, farishtalarga va iblisga ham Allohga, Odam alayhissalomga sajda qilishlikka buyurdi. Mustaidu billah, va laqad xalaqnakum summa sawarnakum summa qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuk. Vaqtiki Alloh taolo mana dar haqiqat sizlarni yaratdik, so'ngra sizlarga surat berdik, so'ngra farishtalarga Odamga sajda qilinglar dedik. Bas ular sajda qildilar, faqat iblis bosh tortdi va sajda qiluvchilardan bo'lmadi. Alloh iblisga senga buyurgan vaqtimda seni sajda qilishlikdan nima to'sdi? Odam alayhissalomni xalifa deganda bir marta aziz qilgan edi. Qo'li bilan yaratganida ikki marta aziz qilgan edi. Aksi urganda, rohimakarob bo'y deganda shuncha marta aziz qilgan edi. Yana ruhundan deb ruhidan kirgizgan payt aziz qilgan edi. Endi Alloh taolo sajda qilishlikka buyuryapti farishtalarga. Odam alayhissalomni hurmat qilishlik yuzasidan, bu ibodat sajdasi bo'lgan emas, ikrom sajdasi, hurmat sajdasi bo'lgan. Demak, Alloh taolo farishtalarga sajda qilishlikni buyurgandek, iblisga ham sajda qilishlikka buyurdi. Shunda iblis aytdiki, qola ana xayrun min xalaqtani min narin va xalaqtahu min tin. Men undan yaxshiroqman dedi, sajda qilmaganligini sababini aytib. Uni turpoqdan, loydan yaratding, meni o'tdan yaratding. Mana shu joyda birodarlar, gunohni, hamma gunohlarni asli mana kibr deb aytadi ulamolar. Chunki insonning qalbida kibr bo'lgandan keyin asta-sekin gunoh qilishga o'tadi. Har qaysi odam mana aytganmiz, hali chervozlik degan darsimiz o'tganimizda, o'zini ro'parasidagi turgan odamdan qaysidir bir tomonlarni ustunda biladi, ro'parasidagi odamdan o'zini albatta balad deb biladi. Yo puli ko'p, yo aqli ko'p, yo kuchi ko'p, albatta nimangizdir balad nazaringizda. Iblis ham o'zi haqida shunday fikrda edi.
Men undan yaxshiman dedi. Birodarlar, Allohni huzuriga borganda bilamiz kim kimdan yaxshiligini. Inna akramakum indalloh yatqakum. Ilmlilar ham demadi Alloh. Allohni huzurida hurmati balatinglar, Allohdan ko'proq qo'rqaninglar dedi. Iblis jannatga kirgan edi. Lekin ana shu kibr degan kasal bor edi. Mana jannatda turban gunoh qildim iblis. Gunoh qildim. Bandalarini Alloh taolo jannatga kirgizganda mu'minlarni birini darajasi albatta ikkinchisinikidan farqli bo'ladi. Mana hadislarda keladi, jannatda 100 etaj deyilgan. Insonlarda qilgan amallariga qarab ana shu joy belgilanadi. Hadislarda keladi. Bir qoriyga Qur'on yodlagan kishiga jannatning eshigi tagiga kelganda o'qing deyiladi. Qur'on o'qishlikni boshlashligi bilan darajasi ko'tariladi-da, oxiriga yodlagan oyatiga to'xtaganda shu yetgan joyi shunga kiriladi. Demak, Qur'on yodlashlikka haris bo'lishimiz kerak. Demak, jannatlarda darajalar har xil belgilanganda, pastda turganlar tevadagilarni baribir havas qilar ekan ozgina. Bar ko'proq tekkanda ularga degan. Lekin birodarlar, jannatda bunaqa muammo bo'lishi kerak emas. Jannat haqida o'zi inshaalloh mana qadr kechalari kelyapti, shularni gapirarmiz inshaalloh. Batafsilroq. Jannatda muammo bo'lmaydi birodarlar. Hattoki bir birodaringiz uyga borib turib kirmoqchi bo'lsangiz, posh bo'lib turing deyish kerak ahliga. Shunday emas, ayol kishilar ko'rmaslik uchun shu ham bir mushkulami dunyodagi. Jannatda bir jannatida Alloh taolo xuri bilan o'tirgan bo'lsa, ikkinchi birodari kiraveraymi deyishligi ham muammo birodarlar. Shunda kirib kelishligi kerak. Alloh qanday hal qilib qo'ydi buni? Ana shu xuri o'zini hojasiga ko'rinar ekan, boshqa hech kimga ko'rinmas ekan. Havas qilar ekan. Havas qilib menda ozroq bo'lib qoldi demaslik uchun Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Va nazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin." Jannatga kirganlarni qalbidan bir-biriga nisbatan bo'lgan g'illag'ashlikni chiqarib tashlaymiz. Yaqin do'st birodalar qatorida bir-biriga qarab o'tiradi deydi. Onaniki menikidan yaxshi degan narsani qo'yar ekan Alloh taolo. Har kim o'zini topgan joydan rozi bo'lar ekan. Iblis kirgan edi jannatga, lekin baribir ana shu kibri bilan birga kirgan edi. Alloh taolaning taqdiri bu yoqmasiz. Men undan yaxshiman dedi. Alloh taolo o'zi biladi kim yaxshiligini. Iblis Odam alayhissalomga sajda qilishlikdan bosh tortgandan keyin Alloh taolo uni jannatdan haydab chiqardi. Fahbit minha fama takunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Bas jannatdan chiqqin. U yerda senga kibr qilishlik lozim bo'lmaydi. Chiqqin, albatta sen sog'irlardan, pastlardansan deb Alloh taolo xor qildi uni. Iblis mana shu o'rinda gunoh qildi. Gunoh qilganligini tushundi, lekin tavba qilmadi. Balki o'jarligida davom etdi, chunki kibr bor ichin uning qalbida. Anzirni al ila yawmi yub'asun. Parvardigor, meni qiyomatgacha o'ldirmagin. Ya'ni meni o'ldirmagin dedi. Innaka laminal munzori, innaka minal munzorin. Albatta sen qiyomatgacha ma'lum bir vaqtgacha o'lmaydiganlardansan degan Alloh taolodan o'lmaslik xatini olgandan keyin Allohga ahd berdi, so'z berdi. Hammana do'sti bor, dushmani borda nazarida. Birodarlar, shaytondan katta dushman bo'lmaydi. Shaytondan katta dushman bo'lmaydi. Iblis Allohdan mana shu muhlatni olgandan keyin, o'lmasligiga va'dani olgandan keyin aytdiki, "Seni to'g'ri yo'lingga o'tirib olaman. Mana shu odamni deb jannatdan quvildimmi? Mana shu odamni deb mana shu jannatdan chiqdimmi? Uni o'ng tomonidan, chop tomonidan, oldilardan, ortlardan kelib juda ko'pchiligini adashtiraman. Oqibatda odam farzandlarini ko'pchiligini va la tajidu aksarahum shakirin. Juda ko'pchiligini shukr qilmayotganligini topasan" dedi. Shayton gapiga javob beryapti birodarlar. Odamlarda ko'pchiligi Allohga shukr keltirmay yashayapti. Biz faqat ibodat tushunmaydi shukr keltirish deganda. Allohni bergan kuniga rozi bo'lishlik shukr keltirishlik. Hattoki ko'pchilik namozxonlarimizda mana shu sifat kam topiladi. Namozini o'qiydi, shikoyat qilaveradi hayotidan. Issiq bo'lib ketdi, sovuq bo'lib ketdi, qimmat bo'lib ketdi, arzon bo'lib ketdi. Allohning bergan kuniga rozi bo'lib yashashi shukr kattasi emasmidi? Ibodatda qoyim bo'lishi shukr qilishlik kattasi emasmidi? Shayton ana shu kundan boshlab jannatdan quvildi va Odam va alayhissalomga dushman bo'ldi. Alloh taolo mana shu so'zidan keyin
Uhruj minha maz'uman madhura laman tabi'aka minhum la amla anna jahannama minkum ajma'in. Jannatdan la'natlangan, xor, pas bo'lgan holda chiqqin. Senga ergashganlar bilan jahannamni to'lg'izaman deb Alloh ham va'da berdi. Innaka la tukhliful mi'ad deymiz duoda. Parvardigor, sen hargiz va'dangga xilof qiladigan zot emassan. Ularni ovozlaring bilan, hiylalaring bilan, qo'lingdan kelgan hamma vositalar bilan chorlagin. Ularni moli dunyolarida, farzandlarida sherik bo'lgin. Ularga yolg'on va'dalarni bergin. Shayton insonga faqat g'ururni, yolg'on, bo'lmag'ur narsalarni va'da beradi. Mana moli dunyosida, bola chaqasida sherik bo'lgin deyapti. Musulmon odamga sunnat bo'ladi. Ayoli yaqinlik qilganda, ovqat yeganda Allohning ismini zikr qilishlik. Mana shu ikki o'rinda shayton siz bilan bizga sherik bo'ladi, birodar. Mana kattalarimizdan eshitardik, semiz shayton bilan arvoh shayton uchrashib qolgan ekan. Kattalarimiz biladi buni. Birodarlar, bu Sahih Buxoroda keltirilgan hadis ekan bu. Keyingi davrlarda bir ilmda aslidan uzoqlashib ketganligimizda rivoyat qatori qolib qolgan ekan bu ma'lumot, lekin hadis ekan. Ana shu semiz shayton bilan oriq shayton uchrashadi hadisda kelishicha. Oriq shaytondan semiz shayton so'raydi: "Nimcha ozib ketding, nimcha to'zib ketding?" "Ha, menga biriktirilgan odam" deydi. "Men biriktirilgan odam yeganda bismillah" deydi. Qo'limdan oqitim tushadi. "Kiyganda bismillah" deydi. Yalang'och qolaman. "Uyga kirganda bismillah" deydi. Eshik tagida qolaman. "A, sen nimcha semirib ketding?" Xuddi shuni aytsa. "Yeganda bismillah" demaydi, teppa-teng yeyman. "Kiyganda bismillah" demaydi, teppa-teng kiyaman. Ayoli yaqinlik qilganda bismillah deb tepatdan sherik bo'laman deydi. Demak, birodarlar, bismillah eng kamida, bismillahir rohmanir rohim deyishga jat charchayotgan bo'lsa, eng kam qisqasi bismillah. O'zi har bitta o'rinda sunnat bo'lgan ma'sul duolar bor. O'sha yaqinlik qilayotgan deb, ovqat yeganligi, ovqatlanishdan oldin, yotayotganda, turganda, kiygandagi duolar bor. Bilamizmi shularni? Demak, shayton mana shu ikkita narsada sherik bo'ladi insonga. Moli dunyosida va farzandlarida. Shaytonni mana shu qilgan osiyligi Alloh taologa qilingan birinchi isyon, birinchi gunoh shu bo'ldi. Demak, birinchi gunoh kibr bo'ldi. Kibr, mana aytdik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga bir kishi kelayotdi-ki, "Yo Rasululloh, mana ko'ryapsiz, Alloh meni chiroy qilib yaratgan. O'zim boshqalardan chiroyli bo'lib turganimda kiyimim ham boshqalardikidek bo'lishini xolamayman. Chiroyli bo'lib turishini xolayman. Shu kibrmi?" deb so'raganda payg'ambarimiz, "Yo'q, kibr bu kibr emas" dedi. "Al kibru batarul haqqi va g'amtun nas" dedi. Kibr haq so'z aytilganda xo'p deb unamaslik va odamlarni mensimaslik dedi. Haq so'z Allohning so'zi bo'ladi, shayton unamadi, Odam alayhissalomni nima qilmadi? Mensimadi. Aytayapmiz, hamma o'zini ro'parasidagi odamdan baland deb biladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida, Rasululloh tirik paytida muhojirlardan birini quli, ansorlardan birini quli bilan suv talashib urushib qoladi. Ya'ni muhojirlar, ansorlar bu insonlarning eng bir afzal toifalari. Rasulullohning yoniga bir tayoq bo'lgan kishilar, yordamchi bo'lgan kishilar. Shunda haligi ansorning quli, "Ya alal ansor" deydi. "Ey ansorlar" deydi. Muhojirlar qo'li, "Ya alal muhojirin" deydi. "Ey muhojirlar" deb turib, makkaliklar madinalarda tavakkalga ketib qolishadi. Kimlar bular? Sahobalar bular. Rasululloh tirik turgan davrdagi sahobalar. Shunda munofiqlarga bu berdi. Ana shu Abdulloh ibn Ubay aytdiki, "Ana, ko'rdinglarmi" dedi. "Fursatni foydalanishni qarang, fursatdan foydalanishdi. Bu muhojirlar hech narsasi yo'q, qip-qizil gaday bola Makka'dan kelganda bag'rilarga oldinglar, joylarni berdinglar, ovqatinglarni berdinglar, uylarni berdinglar. Mana endi o'zingizlarga dab qilyapti" deb turib, munofiqlarga nima bo'ldi? Bahona bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tez yetib keldi-da, "Da'uha fa innaha muntina" dedi. "Bu tarafkashlikni, millatchilikni qo'yinglar, albatta bu" dedi, "juda bir xunuk narsa" dedi. "Men sizlarning ichingizda turib shunga qilasizlarmi" dedi. "Mendan keyin bir-biringizni bo'yniga qilich uradigan kofirlarga yanab ketmanglar" dedi. Asli nima? Kibr. Arablarni dushmanlar aldashdi. "Sizlardan payg'ambar chiqqan,
oxirgi payg'ambarlardan chiqqan, islomni dunyoga tarqatgan sizlar azizlardan arablar arabligi bilan faxrlandi. Turklarga keldi dushmanlar, turklarga aytishdi: "Asllar Usmonli turklar, sizlar Moronchi imperiya bo'lib turgansizlar", dedi, turklarni tashlab chiqib shotini olib qo'yishdi. O'zbeklarga kelishdi: "Sizlardan Buxoriylar chiqqan, Termiziylar chiqqan, Palonchilar chiqqan", dedi, "bularni ham qo'ltig'iga supurka tashlab chiqarib shotini olib qo'yishdi. Endi bunisi men Buxoriyman deb turibdi, bunisi men turkman deb turibdi, bunisi men Qurashiyman deb turibdi. Lekin eslasin-da shular, bularni nima aziz qilgan edi? Kim edi bular? Arablar kim edi-yu? Turklar kim edi? Bu o'zbeklar kim edi? Dini bo'lmaganda hech narsaga arzimaydigan xalqlar emasmidi? Din ko'tarmaganmidi bularni? Dinni muhmal tashlab qo'ygandan keyin Alloh bergan kunni ko'rishyapti. Demak, dinni biz yo'lamaymiz, birodarlar. Bu dinni tabiat shunaqa ekanki, dinni mahkam ushlagan xalqni din o'zi bir yuksaklikka, azizlikka olib chiqarar ekan. Odam alayhissalom olim bo'lib yaraldi. Odam alayhissalom yalang'och edi, keyin hashayni bayladi, keyin anaqa bir kalta ko'tarib yurdi degan gaplarki, birodarlar, bu haligi maymundan yaraldik deganlarni gapi bu. Ularni bilmadik, lekin bizning otamiz Odam alayhissalom olim bo'lib yaraldi. Kiyimli bo'lib yaraldi. Alloh taolo hamma narsani o'rgatib birdaniga olim qilib yaratdi. Mana Odam alayhissalomga Alloh taolo ilmni o'zi o'rgatdi. Shis alayhissalom otasidan shu payg'ambarlikni ilmlarni oldi, lekin hammasini olib qola olmadi. Sabab Shis alayhissalom nimaga hammasini olib qola olmadi desa, odamdan odam dars oldi. Shuning uchun hammasini olib qola olmadi. Odam alayhissalom Alloh taolo biling dedi, biluvchi bo'ldi. Yer yuzida hali-hali Odam alayhissalomdagi ilmga ega bo'lgan odam bo'lmaydi, birodarlar. Va allamal adam asma kullaha. Jamiki nasrlarning ismlarini Alloh taolo Odam alayhissalomga o'rgatdi. Biling dedi, bo'ldi, bildi. Lekin Shis alayhissalom nima qildi? Ustozdan shogird o'rgangandan keyin o'rgandi, shuncha ham ilmda olib qola olmadi. Birinchi kunidayoq hamma narsalarni bildi. Odam alayhissalomni Alloh taolo tiriltirib, farishtalarga borib, ana bu farishtalarga borib, assalomu alaykum deng dedi. Demak, bu salomni kim o'rgatibdi? Assalomu alaykum dedi. Odam alayhissalomni gapirgan tili arab tili deydi. Bu ana shu sahih hadislarda bunga bir hujjatlar bor. Va alaykassalom va rahmatulloh deb farishtalar javob berishdi. Shunda Alloh taolo: "Ey odam, bu seni tahiyyin va zurriyotingni tahiyyasi" dedi. Demak, qalaysan emas. Assalomu alaykum. Bu ana shu jannatlarda tahiyyasi hisoblanar ekan. Alloh taolo nimani o'rgatdi? Ibn Abbosni keltirgan mana rivoyatlarida Alloh taolo Odam alayhissalomga osmon yerdagi hamma narsa, tog', daraxt, tosh, hayvon, suv, osmon, yer, hamma narsani yer yuzida bo'lgan shu narsani hammasini atini biladigan. Bizga bitta tosh ko'rsangiz, bu tosh deb bilamiz. Lekin uni qanaqaligini mutaxassislari biladi. Bu daraxt deymiz. Biz hamma daraxt atini bilmaymiz. Odam alayhissalom hamma daraxt atini bilgan. Bizning otamiz shunaqa olim bo'lgan, birodarlar. Bizning otamiz shunday bir bilimdon bo'lgan. Bizning otamiz aziz bo'lgan. Allohga qulchilik qilgan uchun aziz bo'lgan. O'z-o'zidan aziz bo'lib qolgan emas. Ulamolardan biri aytadi, inson o'zini Allohning ibodatini qilishlikdek ish bilan boshqa o'rinda aziz qila olgan emas. Inson o'zini aziz qilmoqchi bo'lsa, Allohning ibodatini qilsin. Bundan ortiqcha azizlik bo'lmaydi. Endi inson o'zini xor qilmoqchi bo'lsa, Allohga osiy bo'lsin. Undan ortiq xorlik bo'lmaydi insonga. Wa allama al-adam asma'a kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqol anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sodiqin. Farishtalar nima deyshgan edi? Odam Alloh taolo xalifa yarataman deganda. Yarata olsin, kim yaratsa ham baribir biz bilimdonroq bo'lamiz, biz aqlli bo'lamiz, Allohga yaqin bo'lamiz deganmidi? Alloh taolo Odam alayhissalomga ana shu narsalarni ismlarini o'rgatib turib, farishtalardan so'radi. Sizlar shunaqa bo'lgan bo'lsanglar, ya'ni farishtalardan o'ziga nima qildi? Baho berish qo'ydi. Bizga Alloh baho bersin. Ular aytishdiki: "Qol subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana." Parvardigor, sen o'rgatgandan boshqa narsani bilmaymiz. Albatta sen biluvchi bo'lgan zotsan dedi. Shunda Alloh taolay aytdi: "Ya adam anbihum bi asma'ihim." Aytib qo'y bularga dedi. Nechinchi marta? 6-chi marta arz qilyaptimi? Ilmni ham berib qo'ydi.
Shuncha yil Alloh ibodatini, xizmatini qilgan farishtalarga bermagan ilmni berib, ularni oldida bilim donam qilib qo'ydi otamiz. Demak, Odam alayhissalom o'rgangan narsasi ilm bo'ldi. Ilmga e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi. Falamma anbahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ularga ana shu narsalarni ismlarini aytib bergandan keyin Alloh azza va jalla farishtalarga aytdi: "Axir men sizlarga aytmaganmidim? Men sizlar bilmagan narsalarni, sizlar berkitgan narsalarni, g'oyib osmondagi narsalarni hammasini biluvchiman deb aytmaganmidim?" dedi. Alloh farishtalardan ilm bilan Odam alayhissalomni aziz qildi. Oyatlarda tushunmaymiz agar mana shu qissalarni o'rganmasak. Sababi nuzullar bor, ularni o'rganmasak Qur'onni tushunmaymiz. Payg'ambarimizning tarixi, payg'ambarlarning tarixi bularni o'rganmagunimiz uchun Qur'onning katta qismidan bexabar qolib ketamiz. Odam alayhissalom jannatda bir muddat yolg'iz yashadi. So'ngra Odam alayhissalom uxlayotgan paytda chop qorg'alardan bittasini olib, Alloh taolo Havvoni yaratdi. Astagfirullah billah. Ya ayyuhan nas ittaqulloha allazi khalaqakum min nafsin wahida. Sizlarda bitta nafsdan yaratgan Allohdan qo'rqinglar ey insonlar, deyapti. Bitta nafsdan. Demak, ayol kishini, Havvo onani inson Odam alayhissalomni chop qorg'asidan olib yaratdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Ayol kishini to'g'rilayman deb harakat qilmagin. Chunki u qishiq qovurg'adan yaralgan. To'g'rilayman desang sindirib qo'yasan. Tek qo'ysang qishiqlikcha qolaveradi." dedi. Demak, siz bilan biz aytganda ha, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamiz bilan ozgina kelishmovchilik bo'lib qolgan paytda Abu Bakrni qozilikka olib kelgan ekan. Otasini, Abu Bakr Siddiqni. Qani Rasululloh bilan kelisha olmay qolgan ekan. Shunda Abu Bakr Siddiq o'tirganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizga qarab, "Birinchi siz gapirasizmi yoki men gapiraymi?" desa, "Siz gapiring, faqat to'g'risini gapiring" degan ekan. Abu Bakr Siddiq bir shapaloq qo'ygan ekan qizini. Shu bilan rozi bo'lib turgan ekan. Ya'ni Oysha onamizdek ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deb zotga qarab turib, "Siz gapiring, men faqat to'g'risini gapiring" deyapti. O'sha uchun payg'ambarimiz aytgan: "Xoyrukum xoyrukum lil ahliya va ana xoyrukum lil ahliya." Sizlarning ichingizda eng zo'r kishilaringlar ayollariga yaxshi muomala qilganinglar dedi. Endi men sizlarning ichingizda ayollarga yaxshi muomala qilganlarning eng yaxshisi menman dedi. Bizda ayolga yaxshi muomala qilishni nimani belgisi bo'lib qolgan? O'g'il bolalar. Bu payg'ambarimiz aytayapti bu narsani. Ayolingga yaxshi muomala qilgin deydi. Odam alayhissalom uyg'onib qarasa, yangi bir mahluq turibdi. "Kimsan?" dedi. "Dodi, ayolman" dedi. "Nimaga yaralding?" "Seni jufting bo'lish uchun" dedi. Shunda farishtalar Odam alayhissalomni sinamoqchi bo'lib, "Kim bu?" deb so'raganda, "Havvo" deb javob berdi. Nima uchun Havvo? Chunki tirik narsadan yaratilgan. Qovurg'adan yaratilgan. Mana Abu Hurayra rivoyat qilgan hadisda quyidagi ma'nolar bor. Ana shu ayollarga yaxshilik qilinglar, qishiq qovurdan yaralgan, to'g'rilayman desa sindirib olasizlar, tashlab qo'ysalar qishligicha qolaveradi. Ayollarda ko'proq aql emas, otifasi boshqaradi. Mana sahih hadislarda keltirilgan Havvo onadan keyin yaralgan ayollarning eng go'zali Sorra deyiladi. Ya'ni dunyoda yashagan ayollarda, dunyoda yaralgan ayollarning eng chiroylisi Sorra. Kim ayol edi? Ibrohim alayhissalom. Nima uchun? Nima uchun Havvo onadaqa chiroyli emas? Chunki jannatda yaratilganda. Jannatda xunuk narsa bo'lmaydi, birodarlar. Va qulna ya adam uskun anta va zavjukal jannata fakula minha rog'adan haysu shi'tuma va la taqraba hadhihi shajarata fatakuna minadh zolimin. Subhanalloh, Alloh taolo Odam alayhissalomga aytdi: "Ey odam, sen va ayoling mana shu jannatda xohlagan joylarda xohlaganda yashaylar. Faqat mana bu daraxtga yaqinlashmanglar. Mana shu daraxtdan yemanglar, zolimlardan bo'lib qolasizlar." Va aytdi yana: "Inna hada aduvun laka va li zawjika fala tahruf fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Inna laka alla taju'a fiha wa la tara wa annaka la tazma fiha wa la tadhha." Bu bitta daraxtdir. Bu bitta dushmandir. Ya'ni oddiy narsa, ikkita narsa. Bu dushmaning dedi. Seni va ayolingni jannatdan chiqarib yormasin dedi.
Cennette aç kalmıyorsan, yalangaç kalmıyorsan, çen kalmıyorsan, kıylamıyorsan dedi. Yine karat durayım. Halat şu. Bitti man kılıngan darak, bitti düşman, cennette hiç kendi muamma yok. Aç kalmıyorsan, yalangaç kalmıyorsan, çen kalmıyorsan, boş narsa bulmuyordu. Şimdi iblis Adem Aleyhisselam'da aldat boydu. Neme bilen aldat dedi. Neme bilen aldat. Kereyemedin ki onarsa. Her hal rivayetler var. İblis cennetten çıkıp etkenden ki kiri yanına gelip tavuz tukanatı da ilan dışı da vallahi alam keyfiyyatını. Lekin Allah Teala izin verdi. Adem Aleyhisselam'da imtihan kılışı için kirdi iblis. Kirdi de onlarga aitti. Estağfirullah. Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi şecerete illa an takuna malakayn ev takuna minel halidin ve qasamahuma inni lekuma leminen nasihin ve dallahuma bi gurur. Ana kela uşatta başlandı. Kelib aytdi ki, bilasizlarmi robbilar nimaga mana shu daraxtni mevasini yemanglar dedi sizlarga. Sizlarni farishta bo'lib qolmasliklarini xoladi yoki abadiy yashaydiganlardan bo'lishlarini xolamadi. O'shuning uchun yema dedi. Boshqa oyatlarda keladi, sizlarga abadiy mulk va abadiy hayotni beradigan daraxtni ko'rsataymi dedi. Subhanalloh, Allohning taqdiri. Jannatda bo'lsang abadiy mulkni nima kerak bor degan keladi-da. Pulni nima kerak bor u yerda? Jannatda bo'lsang, o'lim yo'q bo'lsa, abadiy hayotni nima kerak bor? Kerakmi shu ikkita narsa? Hayotda ham qarang-da, oshcha narsa ham kerak emas o'z odamga. Mana roza tutyapmiz, ba'zi uxlab qolsak, yo'rayapti hech narsa olmagandik. Bir mahal ovqatlansak ham kunimiz bo'lar ekan, o'taverar ekan. Demak, oshchasi birodarlar, u oshcha joyiga borar ekan. Ovqatda oshchasi kerak bo'lmagandek, dunyoda ham oshchasi kerak emas o'zi. Nima kerak? Tom kerak. Kiyim osh, kiyim bosh kerak, bitta mashina kerakdir, kunlik tirishligingiz kerak. Oshchasi nima kerak bor? Buzuq bo'pti, yerdagi odamlarimiz necha minglab o'tib ketdi, shaytonimiz oldab qo'yapti. Otamizni qana qilib oldi degan ekan. Alloh azza va jalla aytib qo'ydi, mana dushmaning dedi. Mana jannat dedi, mana daraxt dedi. Hozir ko'payib ketgan endi. Lekin subhanalloh, insonning aqli noqis ekanda, ojiz ekanda. Ali mamnun marg'ub degan so'z bor. Man qilingan narsa doim jozibador bo'ladi-da. Mumkin emasmi shu qanaqa ekan degan narsani shayton nima qilib yuboradi? Yaxshi emas. Aytib qo'yaylik. Alloh qilma dedimi, demak yaxshi emas. Ming chiroyli qog'ozga o'rab, chiroyli upakovka bilan chiroyli reklama qilib berayotgan bo'lsa ham yaxshi emas u narsa. Odam alayhissalom ana shu man qilingan daraxtni yedi, kiyimi yo'q bo'lgandan keyin odam va havo yalang'och bo'lib qolishdi. Ungacha birodarlar kiyimi bordi Alloh taolo bergan. Avratlar yopilib turar edi. Kiyimlar yalang'och bo'lib, yo'q bo'lib, yalang'och bo'lganda qochib qoldi odam alayhissalom. Jannatga qochib qoldi. Shunda Alloh taolo, "Ya odam, atafirru minni." "Ya odam, mendan qochyapsanmi?" degan ekan. Esa Parvardigor uyalganimdan qochyapman degan ekan. Demek hayo iymonning belgisi. Hayo iymon shoxchalaridan bitta shoxcha. İmam Buhari'de keltirilgan hadisda "Laula hawa lam takun unsa zawjaha." Agar ayoli bo'lmaganda odam alayhissalomga nima qilmas edi? Shunday mushkula bo'lmas edi. Odam birinchi mana hawa edi deyiladi, ikkinchi keyin odamga taklif qildi, odam edi deyiladi. Odam alayhissalom qilgan xatosini tushungandan keyin Robbisiga duo qildi. Rabbana zalamna anfusana va illam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal hosirin. Parvardigora, biz o'zimizga zulm qildik. Agar sen bizni kechirmasang va bizga rahming kelmasa, albatta biz ziyon ko'ruvchilardan bo'lib qolarmiz. Alloh azza va jalla hukm qildi. Ihbitu min hajbadukum li ba'din adum va lakum fil ardi mustaqarrun va mata'un ila hin. Jannatdan chiqinglar hamilar. Biringlar biringlarga dushman bo'lgan holatda. Albatta yer yuzida vaqtincha yashaydigan joy sizlarga dedi. Esimizdan chiqmasin akalar. Ilohiy deyapti, ma'lum bir vaqtgacha yashaysizlar deyapti. Bar chiqib ketamiz dunyodan. Astronomkada o'tiribmiz. Kimiki burun, kimiki keyin keladi, hamma chiqib ketamiz, lekin chiqib ketishimizni esdan chiqarib qo'yganda ko'p xatolar yo'l qo'yib qo'yamiz. Qola fiha tahyauna va fiha tamutuna va minha tukhrajun. Yerda yashaysizlar, yerda o'lasizlar va yerdan qaytadan tiriltirib chiqarib olamizlar. Alloh taolo Odam alayhissalomga tushirdi va kalimalarni o'rgatdi, osiyning duosini kechirdi.
Odam ham gunoh qildi, iblis ham gunoh qildi. Farqi nimada bo'ldi? Odam tavba qildi, iblis o'jarlik qildi. Shuning uchun la kabira ma'astig'for va la sog'ira ma'isror ulamolar aytadi, istig'for bo'lib tursa katta gunoh ham qolmaydi. Lekin o'jarlik qilinsa kichkina gunoh ham qolmaydi, kattaga aylanib ketadi. Demak, Alloh taolo istig'for qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Ruh Ibn Abbos rivoyatlarida keltiriladi, Odam alayhissalom Hindga tushdi, Havo Jiddaga tushdi, Arafotda uchrashishdi. Shuning uchun Arafot deyiladi ana shu joy, tog'ning ismi, joyning ismi. Ya'ni bir-birini nima qilishlik? Tanishlik yoki uchrashlik, topishlik. Hadislarda keladi, Odam va Havo yerda yashab ko'paydilar, Imom Tabariyni keltirishcha, Havo 40 ta bola tug'ib berdi. 20 marta tuqqan ekan. Har tuqqanda bir o'g'il, bir qiz tuqqan. Bu Imom Tabariyni kitobidan olingan. Birinchi farzandlari Qobil va Qulaym. Bir o'g'il, bir qiz tuqqan ekan. Qobil va Qulaym, ana shu oxirgi farzandi Abdul Mug'is va Ummul Mug'is deb yozilgan ekan. Bir o'g'il, bir qiz tuqqan har safar. Ibn Hibbondan keltirilgan Abu Sa'id Foriy Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'raydi. Rasullarni avvali kim deb so'raganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam odam dedi. Abu Sa'id Foriy nabi va rasulmi deganda ha deb javob berdi. Demak, Odam alayhisalom o'zining farzandlari uchun ham payg'ambar, ham nabi o'rnida bo'lgan birodarlar. Inshaalloh, keyingi suhbatda ana shu yer yuzida qilingan birinchi gunoh, Qobil qissasi va agar ulgursak, Shis Idris alayhissalomning qissasini gaplashgan bo'lamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.